Mana shu 6 sotixli bahaybat uchastka 129 mingga срочно sotiladi. Aka uka uchun ham zo'r variant, ikkita xo'jaligi bemalol позволять qiladi. Ko'ryapsizlar, kattagina yashil maydon qilib qo'yishgan, u yoq burchagida yozgi oshxonalar. Hop, zinadan chiqar ekanmiz, mana shu yerdan kattagina xoll bilan boshlanadi. To'g'rida bitta yotoqxona, uni yonida kattagina razmerda zal. Xonalar juda kattagina keng qilingan. Yana bitta yotoqxona bo'ladi. Endi mana bu burchakda bitta mehmonxona, mehmonxonadan спальня ga o'tsa bo'ladi. Podvoli yaxlit qilingan. Darvozaxonadan kirganda darvozaxonaga ikkita mashina bemalol sig'adi. U yoq burchagida ham qishki garaj uchun sharoitlar qilib ketilgan. Qishki garajga ham uchta mashina bemalol sig'adi. Mana eshikni ko'rayotgan bo'lsanglar, bitta yotoqxona, yonida oshxonasi bo'ladi. Razmeri kattagina. U yerda остров largacha qo'yib ketishgan. Hojatxonasi, yuvinish xonalari alohida qilingan. Ko'rasizlar, xo'rozlarni tashlab qo'yishgan. Xullas, mana shu fayzli xonadonimizda sotuvga qo'yilgan 6 sotix 20 ga 30 bo'ladi. Suv, свет, gaz, kanalizatsiya, hamma kommunikatsiya bor. Olasiz, yashaysiz, baraka topasiz. Narxi 129 mingga berib yuboramiz deyishyapti. Pul zarur bo'lgani uchun. Aniq lokatsiyasi Toshkent tumani, Keles Raygaz ko'cha bo'ladi. Ориентир Keles bozorcha bor, ana o'shandan o'tganda. Telegram kanalga lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Egalar nomeri описание da. Telefon qilib bosib yuboringlar.